Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun sizlarga bir o'zimi trakimi ichki qismlarini, ichki sistemasini bir obzor qilib bermoqchiman. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda mana sovutish sistemalari bor, bitta, bitta, mana bitta. Bu bular svetlar har birtasi yonadi. Bu xonani sveti bu. Hozircha o'chirib ko'ramiz, yurganimiz yo'q. Mana bu dashbord. Dashbord shunaqaki, bu birinchi marta elektronik dashbord Kenworth'da chiqdi. Mana bu o'zgaradi. Mana bundan ham ko'proq informatsiya kerak bo'lsa, bunday qilinadi yana. Boshqa yangi boshqa narsalar ham chiqadi. Yo, xohlasangiz o'zingizga xohlagan narsalaringizni ham qo'yib olsangiz bo'laveradi. Mana kerak emas narsalarni o'z xohlaganingizni qo'yib olaverasiz. Men odatda mana bunday holatda yuraman trakda. I mana ruli, eshiklari, mana sedenalari o'sha sizlarga Kenworth'da dillerga borganimdagi sedenalardan mana buni isitish sistemalari ham bor bu yerda. Yana nimalarni ko'rsatay? Magnitofonlari bor. Bluetooth bilan ulanadi yo fleshka qo'ysiz bo'ladi. Boshqa sistemalari mana sovutish, isitish sistemalari. Obichna sovuqroq yuraman o'shada. Bitta nimasi bor Kenworth'da Volvo'lardan farqi mana bu yerda biron ovqat yo biror tarelka u bu qo'yib olgani joy yo'q, faqat shu kap holder bor, shu ikkita stakan qo'yasiz xolos. И mana bu yerda boshqa narsalar qo'yasiz. Oynagini ham yorib olganman, bu ajoyib holat bo'lgan. Sovuqda turib oyna yorilib ketgan. Oldin u burchagida mana bu yerda yorilganda, yorilgandan keyin sovuqda turgan qolganmanda, juda minus 45 gradusmi bo'lgan. O'shanda o'sha davomiga yorilib ketib qolgan. Mana bu tarafda mana stoshlarim. Musor endi bu toza Amazon'da turibmiz. Amazon'da musor tashlash mumkin emas. Tashqarisiga batta bachoylar yo'q, odamlar mana tashab ketgan befarosat odamlar shunaqa. Mana men aytdim, u narsalar qo'yib kelganman mana o'zi. Trenirovkalar qilib yurish uchun. Chivachkalar mana tepasida ham qo'yadigan bor. Sanitayzerlar. Javonlar mana narsalar, dokumentlar, bittan korobkalar, mana xolazinligi ham yaxshigina. Mana xolazinlik o'zbekda nima bo'ladi, osh bo'ladi конечно. Морозильнигi ham bor ichida. И mana bu yerda mikrovolnovka bu mana tefallarimiz, mana tepada одноразовый тарелкалар. И mana bu yerda stolda o'tirib choyda ichib o'tiriladi. Choy ichib o'tiriladi mana. Aytdimdek, qilsangiz bu katta stol bo'ladi, lekin men obichna na o'tirmayman, menga xalaqit beradi. Shu uchun bunday qilib qo'yaman. Men mana shu yerda o'tirib, odatda televizor ko'rib yo nima qilib iPad ko'rib o'tiriladi. Aytdim, ikkita javoni bor, nollar, sentchkalar. Bitta ham одноразовый кофелер. Shunaqa. Bet o'zi ikki kishiga mo'ljallangan. Mana tepasida narsa qo'ygan joy bor, men kerak bo'lsa mana blanketlar qo'yib kelganman. Ikki kishiga mo'ljallangan. Shu mana undan bitta tortsangiz, bu ham tushadi pastga. Ikkitali bo'ladi. Menga kerak bo'lsa shu uchun. Shunday turadi, postoyanna.
Mana mana shu yerda joyim. Kenworth shunisi yoqdi. Fredlinerga qaraganda mana bu rozetkalar juda ko'p. Alohida bir haligi udilnitsel, ubular olib yurmaysiz. Mana bu yerga televizor qo'yib olsangiz bo'ladi. Daje antennalari ham bor. Mana bu yerda antenna ulasiz. Amerikani qaysidir kanallarini ko'rsatadi. Da endi mana bu qo'ysak, buni alohida mana svetlari bor, o'zi yonadi bu. Mana bunday qilsangiz mana yonadi. Kitob o'qib boshqa qilib mana daftarim mana. Mana bu yerda nimalari bor? Keyin Kenworth'da asosan shu men shuna deyman. Daliga yo'lda yurish uchun qulaylikka nisbatan dam olish uchun qulaylik juda ko'p. Misol uchun bitta ham mana nimasi bor. O'sha nimani qo'yib olasiz, zaryadningizni qo'yib olasiz. Mana bitta pechkasi bor, trak ozmanda yoniq, o'shancha u uchgan. O'zining akkumulyatori bor. Akkumulyator shatdan o'chirib yoqiladi. Mana u xolodilnik, u yonig'i mana bunday qilsangiz o'chadi, bunday qilsangiz yonadi. Bu yerda ham kontroli bor mana. Ichkarini kontrol qilsa bo'ladi, sovuq issiq qilib, men o'rtacha qilib yuraman postoyanno. Mana u shuna narsamda yotganingizda haligi eshikni qulplamadim deb turib yotmaysizdan aytamdek qilib qo'ya qolasiz, og'dan shiriq qilib yopiladi. Bu karavat tagini nimasi, sveti, bu tepasini sveti. Mana bu yerda o'chadi mana, yonadi. Bu endi ustvoshlarni makoni, bu yerda endi ozgina ozgina bardakroq ozgina. Chunki men taklab qo'ysam ham trakda yurganimda chochilib ketadi ichkarida. Mana shunaqa trak. Mana bu ratsiyalari bor. Men obichni ishlatmayman. Gapirib-gapirib ketaverasiz ulardan. Ishlatmayman, ba'zi ishlatishni bilmayman to'g'rirog'i, chunki oldin faqat Freightliner minganman. Freightlinerlarda yo'q, uni o'zingiz qo'yish kerak, adashmasam. Men chunki men mingan Freightlinerlarda hech qachon bo'lmagan. Shu mana bu yerlarda ham javonlar bor, bu yerda konservalar qo'yib qo'yganman. Hali uzoq vaqt turadigan. Bu yerda oynaklari, mana oynaklari. Tepada ham oynak bor, ochiladi, u boshqa qilinadi. Tepadagi odam uchun ham svet bor. Adashmasam, hozir men sizlarga tepaga chiqib ko'rsataman mana. Bu ham svetlar. Mana. Tepadagi odam uchun ham rozetka bor, mana bu yerda rozetka bor. Ko'rinmayapti. Lekin rozetka bor. Men sochoqni osib qo'yganman. Mana tepadan ko'rinishi trakda. U yerda musor turibdi. Uzr so'rayman musor turgan uchun, chunki betga tashlash mumkin emasligi uchun. Endi trak stopga borsak, boshqa qilsak tashlaymiz, xudo xohlasa inshaalloh. Da shunaqa men asosan ko'pchilik drayverlar ko'pchilik demayman, o'sha amerikan drayverlari bu yerda o'zini itigi bilan ham to'plisi bilan ham yuraveradi. Biz oyog'ingizda ham yuramiz, namoz o'qiymiz, boshqa qilamiz, o'shaning uchun bunaqa narsalar sotib qo'yganman. Ammo o'zi uchun qanaqa xohlagancha udobstvo qilib olaveradi trakda. Trak shunaqa joy. Shunaqa do'stlar. Endi Kenworth yoqadi, juda yaxshi mashina. Shu minus taraflari shuki buni ustalari kam. Misol uchun har bitta joyga borsangiz, mana joy buzilib qoldi, siz dillerga olib bor deydi. Agar sizda Volvo yo Freightliner bo'lsa, haligi ko'pincha nima ko'pincha o'sha track stoplarni o'zida ham tuzatib berishaveradi-da. Yoki Kenworth'da unaqa emas. Kamdan kam holatda tuzatib berishaveradi. Daje men oil change, ya'ni yog'im almashtirmoqchi bo'lganimda ham, yog'im almashtirmoqchi bo'lganimda ham bizda filtrlari yo'q bu trakning, yangi trak ekan deyishgan. Bir yil shuni bilan yurganman. Keyin oxiri o'zim bilan filtr olib yuradigan bo'ldim. Keyin filtrlarni bilib olganimdan keyin mana u filtr ketadi deb aytaman. Chunki bular
filtrni ochgandan keyin qaytib yopilmaydi-da. Agar chunki ochganingizdan keyin obligatsiyani almashtirishingiz kerak. Shunaqa sistema qilib qo'ygan. U filtrni olib tashlab, keyin yangi qo'yish kerak. Agar bo'lmasa qolib ketadi o'sha trak hisobda. O'shanga riskovat chiqmaydi-da. Almashtirmaymiz deydi, bizda yo'q deydi. Men o'shandan keyin o'rganib olib, boshqa qilib, monaqa filtr ketadi. Deyman, keyin ha bu filtr bor bizda deydi. Bo'ldi, endi almashtirib beramiz deydi. Keyin almashtiraman. Shunaqa bo'lib qolgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana qisqacha bo'lsa ham Freightlinerda ichki nimasini tushuntirishga harakat qildim. Ko'rsatishga harakat qildim. Sog' bo'lasizlar.